Bugun mamlakatimizda yoshlar mavzusiga yangicha tizim asosida yondashilyapti. Ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash, yoshlar daftariga kiritilganlar bilan alohida ishlashga katta ahamiyat qaratilmoqda. Toshkent davlat agrar universitetiga ham ko'plab mahallalar biriktirilib, u yerdagi yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchilar bilan ishlash kunning muhim mavzularga aylangan. Xususan, universitetning qo'shma ta'lim dasturlarini joriy etish bo'limiga Toshkent viloyatining Qibray tumanidagi Ma'rifat mahallasi biriktirilgan bo'lib, bu yerdagi istiqomat qiluvchi yoshlar bilan bandlikka ko'maklashish maqsadida salmoqli ishlar olib borilyapti. Ana shunday natijaviy ishlardan yana biri mahalladagi yoshlar markazida o'tkazilgan tashabbuslardan biri bo'ldi. O'rganishlar natijalariga ko'ra, mahalla yoshlarining ko'pi baliqchilik sohasiga qiziqar ekan. Ularga bu yo'nalishda yordam berish maqsadida seminar tashkil etilib, unda baliq boqish, daromad olish sirlari haqida keng tushunchalar berildi. O'zimizni takliflarimiz bilan bu yerda qatnashyapmiz. Birinchisi, demak, ularni uylarida o'zimiz volontyorlar, talabalarimiz volontyorlar bilan birgalikda, demak, baliq Afrika laqqa balig'ini ko'paytirish uchun hovuzlar yasadik. Ular hovuzlarni shay holatga keltirib, mana bugun ularga o'sha hovuzga ketadigan, demak, eng kamida 200 tadan 1000 tagacha bo'lgan baliqlarni tarqatamiz va ularga mana shu maktabimiz hududida baliq Afrika laqqasini uy sharoitida ko'paytirish sir asrorlarini o'rgatadigan 10 kunlik kurs ham tashkil qildik. Bu yerda bu mahalla, demak, maktabimiz mahallaning markazida joylashganligi uchun hammaga qulay. O'sha baliq olgan yoshlarimiz kelib, bu yerda o'zlarini o'sha baliqlarini ko'paytirishda, ularni oziqlantirish, suvini almashtirish, o'zining sir asrorlarini o'rganadi. Shu kuni universitet mutaxassislari mahallada istiqomat qiluvchi, yoshlar daftarida ro'yxatda turuvchi fuqarolarning oilasiga borib, 400 donadan Afrika laqqa baliq tarqatdilar. Ushbu mahallada yashovchi Husanning oilasiga ham universitet tomonidan oldindan tayyorlab qo'yilgan maxsus baliq hovuziga 100 dona Afrika laqqa balig'i olib kelib tashlandi. Men o'zi bu baliqchilikka qiziqardim. Yaxshi o'ylabsizlar buni qilib, yoshlarga yordam berib. Men o'zi qiziqardim, shuni nima qilishni bilmasdim. Shu rahmat qilib berganingizga, yordamingizga. O'ylaymanki, mana shu baliqchilik bilan men oilamga daromad keltirib yordamlasha olaman. Asosiysi, yozgi ta'til mavsumi bekor o'tmaydi. Foydali ish bilan shug'ullanish uchun yaxshi sharoit va imkoniyati bor. Universitet tomonidan bu kabi xayrli tashabbuslar davom etmoqda.